Azizler, bugün sizlarga bomba haberim bor. Bugungi video sizlarga juda ham kerakli bo'ladigan ma'lumotlarga ega. Videoni oxirgacha ko'ring, chunki aynan aynan siz uchun juda ham kerakli. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Ha, siz aynan Maksimadiyev kanaldasiz va sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev. Agar siz ushbu kanalda obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hozirda o'zida obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Ha, yana ushbu kanalga obuna bo'lgandan keyin albatta qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishni ham unutmang. Demak, bugungi dolzarb muammoda sizlarga yoritishni boshlayman. Marhamat. Do'stlar, to'g'risini aytganda ushbu videoda barcha vatandoshlarimiz ko'rishi uchun sizlardan yagona istagim ushbu kanalga, ya'ni aynan ushbu videoga bir dona like bosishingizni iltimos qilgan bo'lasim. Agar bosgan bo'lsangiz, kattakon rahmat. YouTube direktorlariga yuzlanmoqchiman, o'sha ba'zi kommentariyalarga yozadiganlarga. Bu like bilan men pul topmayman. Bu like prosta boshqalarga borishi uchun. Agar ahlilar yetmasa, agar umuman bilmasanglar, bu narsani yozmanglar, dunyo qarashlari pastga urib. Rahmat, kattakon. Juda ko'pchilik Instagramdan yozyapti. O'zi telegramlardan boshqa yerlardan eshitishyapti, boshqa aynan mavzu nima haqida mavzuda aytadigan bo'lsam, o'tirma izni, ya'ni 2020-yildan uje o'tirma izni uzatmasi bo'lmaydi degan xabar. To'g'risini aytaman, sizlarni xafa qilaman bu ma'lumot bilan, chunki haqiqatdan aytganda 2020-dan uje o'tirma izinlari uzatilmaydi. Bir hafta, tashi bir haftadan ham ko'p bo'ldi do'stlar, mana shu ish bilan yugurib yuribman. Go'ch idorasiga bordim, O'zbek konsulligiga bordim. Bu narsani tayiga haqiqatan yetish uchun nimaga deganingizda, YouTube'da uje ba'zi bir blogerlar olib chiqdi, turk blogerlari. Aynan o'tirmizni endi uzatilmaydi deb. Bilasizlar, juda ko'p turk blogerlari ba'zida yolg'on gapirishi mumkin, sababi o'zini shirkatini reklama qilgan holatda ishonmasdan bordim, xullas surishtirdim, haqiqatan tagiga yetdim. Bugun sizlarga to'liq ma'lumot berishga harakat qilaman, xudo xolisa. Xafa bo'lishdi, kerak yo'q. Birinchi o'tirimizni olmoqchi bo'lganlarga o'tirimizni beryapti. Uzatmasligi, prosta hozir men sizlarga tushuntirib o'taman, nimaga va kimlarga bermasligini. Bu arada eslatib o'tkazishim kerak, xudo xolisa, juma kuni, adashmayotgan bo'lsam, ha, juma kuni sizlarga bomba video tayyorlayman, aynan o'tirimizni uzatmoqchi bo'lganlar yoki umuman Turkiyadagilar uchun juda ham bir kerakli ma'lumotlar to'plab, chunki hozir mana shu videoda olib turib yana boraman. O'sha tashqi ishlarga boraman, undan keyin yana ko'chki idorasiga boraman. Xudo xolasi, sizlarga material to'playapman. Bu narsani, ya'ni oldini olishimiz kerak, nima qilsak bo'ladi, o'sha narsalarga javob olish uchun yugurib yuribman. Xudo xolasi, juma kuni sizlarga zo'r video chiqarishga harakat qilaman. Ya'ni juma kungacha obuna bo'lib qo'ysanglar, hatto bu video kelsa o'tkazib yubormaysiz. Xo'p, endi sizlarga bitta misol aytib beraman. 2014-yildan beri Turkiyada o'sha o'tirma iznini juda ham osonlashtirib qo'ygan edi o'zbeklar uchun. Endi men hozir asosan o'zbeklar uchun gapiraman. O'zi bu o'zbek, qozoq, qirg'iz, Ozarbayjon, xullas turkman, barcha o'sha o'tirmizdan ko'proq oladiganlarga tegishli. Yo'q, Suriyaga emas faqat. Bilmayman nimaga. Xo'p, sizlarga birin-ketin tushuntiradigan bo'lsam, xabaringlar bo'lsa, adashmayotgan bo'lsam, o'sha 2014-yildan osonlashtirildi. 2018-yildan uje bizga masalan kelganingizdan keyin 3 oy yurish muddati berdi. 3 oy bemalol yura olasan, dokumentsiz, boshqasiz qochoq bo'lmaysan. 3 oydan keyin yana 3 oy yurib chiqib ketsang, bemalol shtraf ham to'lashing keragi yo'q degan narsani ham kirgizib qo'ydi. Ya'ni iloji boricha bizga osonlik qildi. Ya'ni hamma yo'lni osonlashtirdi, to'g'riroqni aytadigan bo'lsam. Xo'p, endi sizlarga bitta misol aytaman. Bizda o'sha ko'plab o'zbeklar olib ishlab yurgan o'sha qo'lidagi o'tirma izni, bu turistikski hisoblanadi. Qisqa dönam deb qo'yadi. Bu yerga prosta dam olgani kelganlarga beriladigan o'tirma izni. Xo'p, endi sizlarga bitta misol. Bizdagi boyvotcha insonlarimiz, o'sha Antaliyaga keladimi, boshqa yerga keladimi, oddiy bir milliarderlarimiz, masalan Salim Boyvachcha bo'ladimi, kelgandan keyin Antaliyaga masalan bir hafta dam oladi, O'zbekistonga ketadi. Maksimum bir hafta dam olishadi, O'zbekistonga qaytishadi. Turlar bilan kelganlar ham boshqalar. Xo'p, savdogarlarimiz ham bu yerga keladi, Turkiyaga, bir hafta savdosini qiladi, boshqa qiladi, oladiganini olib, yana O'zbekistonga ketadi. Maksimum o'zim 3 kun, 4 kun kelishadi savdogarlar. Endi Turkiya ham bilasizlar, aqlli bo'lgani uchun ancha oldinda endi bizdan.
Xo'p, endi oddiy misol qarasanglar, o'zbeklar endi oladigan bo'lsam, o'zbeklar kelyapti-da, o'sha o'tinimizni olyapti-da, 1 yil yuryapti, 1 yildan keyin uzatib 2 yilga uzatishib olyapti, 2 yil yuryapti, yana 1 yilga uzatyapti. Shuna qilib uzatib yuribdi. Keyin Turkiya ham o'yladiki, bular nima qilib yuribdi. Endi to'g'ri, Turkiyani bursiga, o'sha Turkiyani davlatiga qaysi ma'noda foydamiz tegyapti, ya'ni pul to'layapmiz boshqa. Lekin o'sha bularga kerak emas bu narsa. Bularga kelayotgan daromad bu bilmayman, qoniqtirmagani sababli uje qisqa dönemde yo'q qilib qo'yishmoqchi. Agar siz o'zingiz uyingiz bo'lsa, agar masalan bu yerda Turkiyada tapuingiz bo'lsa, uyingiz, o'zingiz nomingiz uyingiz bo'lsa, bez problem olasiz. Agar siz student bo'lsangiz, bez problem olasiz, ya'ni uzatmasini ham. Agar siz evli bo'lsangiz, bu yerda turmushga chiqqan bo'lsangiz, bez problem olasiz uzatmasini. Yana nima edi? Agar siz bolalaringiz siz turmushga chiqib bolalaringizni olayotgan bo'lsa, xudo xolasi ular ham sizni kichkina bo'lsa, albatta sizni qarmog'ingizdaligi uchun ular ham bez problem uzatma bo'ladi. Lekin aynan turistik bo'lib, bo'laydi, o'sha birodi kvartirasidan propiska olib olayotganlarga endi uzatma yo'q. 2020da haqiqatdan aytganda uzatma qilmaydi. Lekin yangi agar olmoqchi bo'lsanglar olishingiz mumkin. Yana bitta narsa, 2020 ga chovur uzatma qilishingiz mumkin. Hali sizlarda 1 oyu yana necha kun ham bor. Ashinchu men sizlarga juma kuni xudo xolasi podrom deb bu narsaga to'xtalib o'taman va qo'limdan kelgancha yordamni ko'rsataman sizlarga. Xo'p, endi ko'pchilik so'rayapti, endi nima qilamiz? Endi ko'pchiliga o'sha go'ji idorasi ham shu narsani javob berdi. Chalishimizni qilishinglar kerak. Bu narsaga ham juma kuni to'xtalib o'taman, podromni tushuntiraman. Просто bugungi video o'sha ko'pchilik so'rayapti, yolg'onmi, rostmi deganlar uchun nima deydi, qisqacha demayu, to'laroq ma'lumot berishga harakat qilyapman. Lekin juma kuni yana ham to'laroq ma'lumot berishga harakat qilaman. Ko'p jumani gapirib yubordim cho'ta. Xo'p, endi do'stlar, tushuntirgan bo'lsam, tushungan bo'lsanglar, maksimum bu yerga kelgan odamlar 1 oyga kelishi mumkin. Bir zaten bizga 3 oygacha o'sha yurish huquqini berib qo'ydi. Uje, hali turist bo'lsangiz ham 3 oy yura olmaydi deb turib, ya'ni 1 yil 2 yilga qisqa dönemni prosta o'sha uzatmasini yo'q qilib qo'yapti. To'g'risini aytganda, meni ham to'g'risi jahlim chiqdi, asabim buzildi, sababi masalan men student bo'lganim bilan, lekin meni tanishlarim, yaqinlarim o'sha qissa dönem bilan yurib yashashyapti bu yerda. Endi chalishimizni qilasan deyapti. Chalishimizni qiladigan bo'lsa, bizni Turkiyada yurishimiz o'sha kerak qolmaydi. O'zbeklarga. Nimaga desanglar, davlatga pul to'laymiz. Agar o'zimiz o'sha shirkatlarimizga o'zimiz o'sha sug'urtamizga o'zimiz yotirsak kerak emas. Ya'ni bu yerda yurishimiz foydasi yo'q. O'zbekistonda ham o'sha pulni topamiz. Siz ishlaydigan yer to'laydigan bo'lsa, menimcha sizdan ko'ra turkni ishlatgani yaxshi. Sababi endi turk bilasizlar. Yoki agar men sizni ishlataman desa, ular to'laydi sizni o'sha sug'urtangizga, o'sha chalishingizga ular pul to'lasa, unday bo'lsa, ya'ni o'sha davom etkizsanglar bo'ladi. O'ylaymanki, video sizlarga qaysi tur ma'noda yordam berdi, qaysi tur ma'noda tushuntirdim degan umiddaman, lekin to'g'risini aytaman, juma kuni hali ma'lumot to'liq emas menda, chunki haqiqatdan yugurib yuribman. Juma kuni sizlarga to'liqroq zo'r qilib tushuntirishga harakat qilaman. Uning uchun sizlar videoga like va obuna bo'lib qo'yishinglar kerak kanalga, sababi juma kungi videoda o'tkazmasligi uchun. Xudo xolasa sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev bo'ldi. Keyingi videolarda, ya'ni juma kuni xudo xolasa ko'rishguncha xayr deb qolaman. O'zingizni ehtiyot qiling. Agar qanaqadir savollar bo'lsa, Instagramdan murojaat qilishingiz mumkin. Instagramdan yozmoqchi bo'lganlarga to'xtalib o'taman. Dast avval Instagramdan obuna bo'lib, keyin SMS yozishingiz kerak. O'shanda SMSingizni o'qiyman. Xo'p, sizlar bilan men har doim aytganimdek Muhammadjon Madiyev. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. O'zingizni yana bir bor ehtiyot qiling do'stlar. Bye bye. Thank you.